Barchangizga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Besavt TV admini Muhammad Sodiq. Sizlar bilan yana yangi videorolikimda diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Do'stlar, sizlarga videoroliklarim ma'qul kelyapti degan umiddaman do'stlar. Xudo xolasa karantinlar tugab, mashina bozorlar ochilib ketsa, sizlarga mashinalarni zollaridan chiqaramiz va sizlarga yoqadigan, ma'qul bo'ladigan narxlarda ham sizlarga mashina taqdim etaman. Agarda kimda-kim mashina olmoqchi bo'lsa, ushbu ekranlaringizdagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, sizlarga eng qulay, eng yaxshi mashinalarni, sostenasi yaxshi, ichlari to'kilib ketmagan mashinalarni izlab topamiz. Sizlar uchun xizmatdaman do'stlar. Men uchun bittadan gumillatib like'larni bosib qo'ysanglar, men bundan juda ham xursand bo'laman. Agarda kimda-kim kanalimda mehmon bo'lsa, hoziroq obuna tugmachasini bosib qo'ysa, undan ham juda ham xursand bo'laman do'stlar. Yana bir gap do'stlar, xudo xolasa proyektlarim juda ham ko'p do'stlar. Inshaalloh kanalim pulga ulansa, albatta sizlar bilan birgalikda xayriya ishlarini ham qilamiz birinchi oyligimdan do'stlar. Uning uchun meni qo'llab-quvvatlayotganlarni ota-onasi umrlari, tanijonlari sog' bo'lsin, yuzlarga kirsin va hojilarga borishlik nasib aylasin do'stlar. Qani bo'lmasa, gapni cho'zmagan holda videoroligimizni boshlaymiz. Yana bir bor assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Sodiq. Do'stlar, sizlar kommentariyaga fikringizni bildirib o'tyapsiz. Men albatta o'qib chiqyapman do'stlar. Albatta meni haqiqiy obunachilarimni fikrini inobatga olaman va nima qanaqa mashina so'rasa do'stlar chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Agarda kanalimda mehmonlar bo'lsa, hoziroq obuna tugmachasini bosib qo'ysa, men bundan juda ham xursand bo'laman do'stlar. Sizlar bilan birgalikda juda ham oz qoldi, 50 ta odam yetmayapti. 1000 ta bo'lishimizga do'stlar. Qani bo'lmasa videorolikni boshladik. Cobalt 4-chi pozitsiya avtomat korobka, 2014 yil probegi 170 ming km yurgan, benzin propellari ham o'rnatilgan do'stlar. Holati a'lo, kraskasi toza. Narxi 8000 dollar. Kelishib sotib olishingiz mumkin do'stlar. Cobalt 2-chi pozitsiya Euro, yili 2016 yil probegi 124600 km yurgan, oq rangda do'stlar. Petnosi bor, benzin gazlar o'rnatilgan, 65 tali gazdan do'stlar, narxi 7900 dollar, kamini ham qilib berishadi. 1 yevro avtomat korobka do'stlar. 2015 yil probegi 82000 km yurgan, benzinda yurgan, holati zo'r holati, kapotida kraskasi bor, narxi 8100 dollar, kelishtirib beradi do'stlar, Toshkent viloyatidan. Pul zarur ekan do'stlar, shuning uchun sotyapti ekan. Cobalt 2-chi pozitsiya, 2018 yil holati aloqaro, 6000 km yurgan, bor yo'g'i mexanik korobka, kraska toza, benzin gaz metallari ham o'rnatilgan, narxi 9200 dollar, kamini ham qilib berishadi, Andijon viloyati, Paxtaobod tumanidan. Cobalt 1-chi pozitsiya variantga ham sotiladi do'stlar. 2013 yil metallar ham o'rnatilgan, texnik holati zo'r holatda, kapotida kraskasi bor, narxi 6000 dollar, kamini ham qilib berishadi, parterga ham bor, variantga boshiga 4500 dollar bo'lsa, qolgani kelishiladi. 3-chi pozitsiyadagi Cobalt 2016 yil holati yaxshi holatda, 126 ming km yurgan, kraskasi bor do'stlar, gazlar ham o'rnatilgan, narxi 7600 dollar, kelishiladi do'stlar, Namangan viloyatidan. Cobalt 1-chi pozitsiya Euro mexanika, 2014 yil holati yaxshi holatda, 82000 km yurgan, kraskasi petnosi bor do'stlar, benzinda yurgan, generalni beriladi do'stlar, narxi 7900 dollar, kamini ham qilib berishadi, Namangan viloyatidan. 3-chi pozitsiyadagi yana bir Cobalt avtomobili, 2014 yil holati yaxshi holatda, 170 ming km yurgan, 10 krilloda kraskasi bor, narxi 7500 dollar, kelishiladi, Namangan shahridan.
İkinci pozisyadaki Cobalt 2015 yıl probegi 178 bin kilometre yürgen kiraskası Krillo'da azgine kiraskası var dostlar. Mekanike, kendi saniyeleri var, benzin, gaz, torunç, bakaleyini onlatılgen dostlar. Tötte balonlar hem onlatılgen narha 7500 dolar Namangan şahrında. Cobalt 2. pozisyon mekaniki 2013 yıl probegi 202 bin kilometre yürgen halalı benzin metallar ham onlatılgen halatı ala kiraskası taza 7500 dolar variantke berilmedi dostlar. Farg'ona viloyatidan. Endi navbat Lacetti avtomobillariga. Lacetti 1.8 motor 2-chi pozitsiya tiniq holatdagi 2010 yil probegi 295 ming kilometr yurgan kiraskasi toza navrotlari bor do'stlar. Nomer sovg'a beriladi do'stlar, nomerlari. 7200 dollar kamini ham qilib berishadi Andijon viloyatidan. Lacetti 2-chi pozitsiya 1.8 motor 2010 yil probegi 500 ming kilometr yurgan kiraskasi bor. Benzin metallar ham o'rnatilgan narxi 5800 dollar kami bor do'stlar Qo'qon shahridan. Bir tiniq holatdagi Lacetti 2010 yil holati a'lo 190 ming kilometr yurgan mexanika 1-chi pozitsiya kiraskasi toza bir qo'l minilgan mashina pult bor chexol taqilgan do'stlar gaz metallar ham o'rnatilgan do'stlar narxi 6900 dollar kelishib sotib olishingiz mumkin Sirdaryo viloyatidan. Holati a'lo darajadagi Lacetti 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Pul zarur do'stlar. Yili 2009 yil probegi 160 ming kilometr yurgan kiraskalari toza do'stlar radnoy. Rangi oq rangda injektor metallardan ham o'rnatilgan narxi 7000 dollar kelishib sotib olishingiz mumkin. Bu Lacetti'imizni ham puli zarur do'stlar. 2011 yil holati a'lo 100 ming kilometr yurgan mexanik korobka 1-chi pozitsiya gaz propanlar o'rnatilgan do'stlar. Narxi 6700 dollar kelishiladi do'stlar Toshkent shahridan. Endi navbat Gentra avtomobillariga. Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka 2018 yil 56000 kilometr yurgan 4-chi pokoleniya metan. Rangi oq rangda, rangi toza do'stlar kiraskasi kelishib sotib olishingiz mumkin. Narxini aytmadi do'stlar kelishilar ekan. Gentra 1-chi pozitsiya avtomat korobka 2015 yil probegi 185 ming kilometr yurgan kiraskasi petnosi bor do'stlar mokri asfalt yoqilg'i benzin tonirovka ruxsatnomalari bor navrotlari bor do'stlar narxi 8500 dollar Toshkent shahridan. Gentra 1-chi pozitsiya mexanika do'stlar 2017 yil probegi 130 ming kilometr yurgan benzin metan 4-chi pokoleniya zavodskoy holati a'lo narxi 9000 dollar Jizzax viloyatidan. Endi navbat Epica avtomobillariga. Epica Koreyski 2-chi pozitsiya 2008 yil 4-chi pokoleniya metallari ham bor. Probegi 270 ming kilometr yurgan do'stlar. Holati a'lo. Moy yemaydi motorlar do'stlar. Kiraskasi toza. Narxiga keladigan bo'lsa 7500 dollar Sirdaryo viloyatidan. Epica 3-chi pozitsiya avtomat korobka 2010 yil probegi 208 ming kilometr yurgan orqa krilloda petnosi bor benzin metan 4-chi pokoleniya do'stlar narxi 8000 dollar kamini ham qilib berishadi Toshkent shahridan. Endi navbat Nexia 2 avtomobillariga. Nexia 2 Donus 2013 yil holati a'lo 228 ming kilometr yurgan halol mexanik korobka super konditsioner polni shumka qilingan 1.6 motor do'stlar kiraskasi kapotida krilloda bor hadovoy qilingan do'stlar pult medikar pult gazlar ham o'rnatilgan narxi 5500 dollar Toshkent shahridan. Nexia 2 2009 yil holati a'lo do'stlar 2-chi pozitsiya 154 ming kilometr yurgan halola benzinda yurgan do'stlar narxi 5200 dollar kelishiladi do'stlar Toshkent shahridan. Nexia 2 Sonus gibrid motor 2014 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar 255 ming kilometr yurgan gazlar ham o'rnatilgan holati zo'r toza mashina do'stlar hadovoy qilingan balonlari yangi bir qo'l minilgan narxi 5300 dollar kelishiladi Toshkent shahridan. Nexia 2 Sonus gibrid 2015 yil probegi 114 ming kilometr yurgan ba'zi joylarda kiraskasi bor rangi oq rangda benzin metallar ham o'rnatilgan 5000 dollar kami yo'q do'stlar Andijon viloyatidan tiniq holatda do'stlar.
Nexia 2.6 lüks konditsioneri ile 2010 yıl probegi 208 000 km yürüyen kiraskasa kapotida ve kirillosida bor dostlar. Metan 100 taligidan o'rnatilgan narxi 5000 dollar kamini ham qilib berishadi Andijon viloyatidan. Nexia 2 gibrid motor 2014-2015 yil rangi oq rangda kiraskasi toza probegi 112 000 km yurgan narxi 5000 dollar kelishiladi do'stlar egalarini nomida. Tiniq holatdagi Nexia 2 Donis 2015 yil holati a'lo 73 000 yurgan halola mexanik korobka benzinda yurgan do'stlar narxi 6500 dollar Toshkent shahridan. Nexia 2 Prasto Gidralika 2014 yil holati yaxshi holatda 135 500 km yurgan do'stlar. Ikkita detalida petnosi bor, metallar o'rnatilgan, narxi 6000 dollar Namangan viloyatidan. Do'stlar, sizlarga bir tiniq Nexia 3lardan ham bir taqdim etay do'stlar. Ikkinchi pozitsiya 2019 yil probegi 21 200 km yurgan bor yo'g'i, kiraskasi toza, metan, yevro metallar o'rnatilgan do'stlar. Medicar pul 905, chexol poliglari ham qilingan, narxi 8000 dollar kelishiladi. İkinci pozisyadagi Nexia 3 2018 yıl probegi 36 000 km yurgan bor yo'g'i, benzin holati a'lo, kiraskasi toza, Medicar pult, oldi orqa kameralar ham o'rnatilgan do'stlar, narxi 7600 dollar kelishiladi. Toshkent viloyati 3tepa tumanidan do'stlar. Nexia 3 4-chi pozitsiya avtomat korobka 2017 yil probegi 65500 km yurgan, kiraskasi toza do'stlar, rangi oq rangda, yoqilg'i benzin, narxi 8300 dollar kamini ham qilib berishadi Toshkent shahridan. Nexia 3 2-chi pozitsiya yili 2019 yil probegi 62 000 km yurgan, oq kiraskasi toza, metallar ham o'rnatilgan, navrotlari bor do'stlar, diskalari ham qo'yilgan egalarini nomida. Narxi 8000 dollar, ozgina kamini ham qilib berishadi Andijon viloyatidan. Yangi Nexia 3 2-chi pozitsiya yili 2020 yil probegi bor yo'g'i 60 km yurgan, kiraskasi toza do'stlar, yoqilg'i benzin egalarini nomida. 8400 dollar do'stlar bo'lishi Marg'ilon shahridan. Oldin ham ushbu Nexia 3 ni reklama qilgan edim. Pul zarur ekan. Endi navbat Nexia 1 avtomobillariga. Nexia 1 1.5 motor 2007 yil probegi 314 000 km yurgan do'stlar. Kirillo'da kiraskasi bor, motori zo'r holatda. Gazlari 100 talik temir balon, narxi 4500 dollar bo'lishi ekan do'stlar. Namangan shahridan. Yana bir Nexia 1 2001 yil pozitsiya super, holati a'lo, kiraskasi bor do'stlar, gaz va benzinlarda yurgan do'stlar, narxi 4000 dollar kamini ham qilib berishadi Namangan shahri go'zal dahasidan. Endi navbat Spark avtomobillariga. Spark 2013 yil probegi 398 000 km yurgan, kiraskasi bor, rangi oq rangda, metallar ham o'rnatilgan, narxi 4750 dollar Toshkent shahridan. Spark 2-chi pozitsiya do'stlar. 2014 yil holati a'lo, 135 000 km yurgan, Delfin rangda, benzinda yurgan do'stlar, narxi 5300 dollar kelishiladi Toshkent viloyatidan. Spark 3-chi pozitsiya do'stlar. 2014 yil holati a'lo, 135 000 km yurgan halola do'stlar, kiraskasi toza, bir qo'l minilgan mashina, konditsionerlari bor, Medicar pul 905 dan o'rnatilgan, 222 fara o'rnatilgan do'stlar, yangi diska balonlar ham o'rnatilgan, narxi 5500 dollar kelishiladi. Spark 2012 yil do'stlar, 211 000 km yurgan, mexanik korobka 1-chi pozitsiya, kiraskasi oz muncha yerida bor do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak 5000 dollar kamini ham qilib berishadi Toshkent viloyatidan. Spark 1-chi pozitsiya yili 2011 yil holati yaxshi holatda, 297 000 km yurgan halola, benzinda yurgan, narxi bo'lishi 4500 dollar do'stlar, Toshkent shahridan.
Spark 3-chi pozitsiya holati a'lo. 2016-yil probegi bor yo'g'i 40,000 km yurgan. Kraskasi toza, yoqilg'i benzin do'stlar. Narxi 6300 dollar kelishiladi. Toshkent viloyatidan. Ashaddiy obunachim tuning Sparklardan ham bo'lsin degan edi. Talablariga binoan tuning qilingan va navorotlar bo'lgan Sparklarni taqdim etaman do'stlar. 2018-yil 2-pozitsiya Pony navorot qilingan, kraskasi toza, metan o'rnatilgan, narxi 6500 dollar. Namangan viloyatidan. Spark 2-pozitsiya mexanika, 2016-yil dekabrda salondan chiqqan, probegi 112800 km yurgan, benzinda yurgan, holati a'lo do'stlar. Polni navorot bo'lgan, diskalar ham o'rnatilgan, narxi 6200 dollar. Toshkent shahridan. Spark'ni full navorot qilinganidan do'stlar. 2-pozitsiya Asia, 2019-yil holati a'lo, bor yo'g'i 24000 km yurgan, halola, kraskasi toza do'stlar, navorotlari bor, polni navorot bo'lgan, full do'stlar. Gaz metallari ham o'rnatilgan, narxi bo'lishi 7600 dollar do'stlar. Endi navbat Matiz avtomobillariga. Matiz yili 2006-yil, super konditsioner, gazi bor do'stlar, mashina yaxshi holatda, motor hadoi Pony qilingan do'stlar, narxi 3100 dollar kelishiladi. Variantga ham so'ragan edingiz Matizlardan. Matiz 1-pozitsiya yili 2015-yil, probegi 128000 km yurgan, kraskasi toza, rangi oq rangda, yoqilg'i benzin, boshiga 1000 dollar qolgani 1 yilga kelishiladi do'stlar. Ekranlaringizdagi nomlarga aloqa chiqishingiz mumkin. Matiz 4-pozitsiya do'stlar, besidan. 2012-yil probegi 93000 km yurgan, kraskasi petnosi bor, rangi oq rangda, yoqilg'i metan do'stlar, narxi 3900 dollar, kamini ham qilib berishadi do'stlar. Yana bir best Matiz, narxi 3800 dollar, kamini ham qilib berishadi. 2011-yil probegi 223000 km yurgan, best konditsioner do'stlar, Toshkent viloyatidan. Yana bir best Matiz 2009-yil 255000 km yurgan, mexanik korobka do'stlar, holati a'lo darajada, narxi 3500 dollar, kamini ham qilib berishadi, Toshkent viloyatidan. Matiz 5-pozitsiya yili 2012-yil probegi 410000 km yurgan, kraskasi radnoy, metani 75 talik balondan o'rnatilgan, narxi 4300 dollar, kami bor, Toshkent shahridan. Matiz MX Super Salon Konditsioner, yili 2012-yil probegi 73000 km yurgan, kraskasi toza, holati a'lo darajada do'stlar, metallari ham o'rnatilgan, narxi 4000 dollar bo'lishi, Andijon shahridan. Matiz Best Lux Conditioner 2012-yil, rangi oq rangda, probegi 25000 km yurgan, halol do'stlar, yoqilg'i benzin, texnik holati a'lo, kraskasi kamchiligi toza, kamchiligi yo'q do'stlar, narxi 4500 dollar, kamini ham qilib berishadi, manzil Toshkent shahridan. Endi navbat Damas avtomobillariga. Damas yili 2013-2014-yil holati a'lo, 100000 km yurgan do'stlar, mexanik korobka, kraskasi 20% bor do'stlar, gaz 65 talik, narxi bo'lishi 6000 dollar, Namangan shahridan. 2010-yilgi Damas holati yaxshi holatda, 461 000 km yurgan, halol do'stlar, gazlar o'rnatilgan, narxi 5400 dollar kelishiladi do'stlar. Variantga yo'q, Andijon viloyatidan. Yilgi Damas probegi 134 000 km yurgan, kraskasi toza do'stlar, metallar ham o'rnatilgan, narxi 6000 dollar bo'lishi, mashina tiniq holatda, Andijon viloyatidan. Damas yili 2007-yil, kraskasi bor, rangi oq rangda, gazlar ham o'rnatilgan, narxi 4400 dollar kelishiladi do'stlar, Andijon viloyatidan.
2019 yılı Damas 44200 km yürgen metallar ham o'rnatilgan texnik holati zo'r holatda chexolpolik qilingan do'stlar video registratorlari ham bor. Narxi 7300 dollar do'stlar. Yangi holatdagi Damas yili 2019 yil probega 19000 km yurgan kraskasi toza texnik holati zo'r holatda narxi bo'lishi 7300 dollar. Yana bir yangi holatdagi Damas 2018 2019 yil probega 30000 km yurgan kraskasi toza chexolpolik balon oldi orqa kamera pultlar ham o'rnatilgan, metallar ham o'rnatilgan, narxi 7650 dollar bo'lishi do'stlar. Nexia 3 ga ham barter qilinadi. Endi navbat Labo avtomobillariga. Labo 2019 ga 2020 yil holati aloy 25000 km yurgan bor yo'g'i halol do'stlar. Kraskasi toza, gaz metal o'rnatilgan, narxi 9500 dollar Toshkent viloyatidan. Dangfeng Labo 2014 yilgi 145000 km yurgan metallar ham o'rnatilgan holati zo'r holatda narxi 7500 dollar kelishiladi Toshkent viloyatidan. Barchalaringizga kattakon rahmat do'stlar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha o'zingizlarni asranglar va sog' omon bo'linglar do'stlar.